O'tkazib, uni shakliga olib kelib beradigan holatini ko'rsatib beramiz hozir. Германский brend shurpayordan bo'ladi, udar funksiyasi boridan bo'ladi. Ikkita akkumulyator zaryadnigi bo'ladi. Man normada hozir ochib qo'yibman. Assalomu alaykum Maytech kanalimiz obunachilari. Mana bugun yangi Monster drabilkalarimiz yetib kelgan. Xitoydan keldi. Hozir bularni sizlarga obzor qilib ko'rsatib beraman va bonuslari bor akalar. Har bittasiga 3 tadan bonus qilganmiz. Narxini ichiga dastlabkalari hamma narsasi tekin 3 ta kerakli shurpayor, drill, bolgarka 3 ta bonusga qo'shib beriladi. Tekin narsalarni ham ishlatib ko'rsatib beramiz. Mana bunimiz 7,5 kilovatli Monster drabilkamiz juda zo'r. Odam ko'p odamlar so'rayotgan drabilkalardan biri. Xo'p, soatiga 700-900 kilo. Bu 700-900 degani setkalari 5 xil bo'ladi akalar. Mayda setkasini qo'ysangiz 700 kilogacha tushib ketadi eng kamida. Katta setkalarga 900 kilogacha akalar. Eng katta teshikli setkasini qo'ysangiz. Bu 7,5 kilovatlisi bo'ladi akalar. Siklondan olib balanddan tushirtirib beradi. Narxi akalar 1000 dollar, ichida bonuslari, dastlabkalar tekin bo'ladi akalar. Motorlari mis atmotkali, 100% mis atmotkali bo'ladi. Mana bunisi 15 kilovatli, siklonli. Bu kattaroq, mana bu tomoni ham yirikroq, setkalari 5 ta. Motori 15 kilovat. Soatiga 1 tonna, 1 tonna 200 chiqaradi. Bunisi. Xo'p. Buni narxi keladigan bo'lsak 1200 dollar, dastlabkilari tekin. Hozir qani ketdi ishlatib bir boshdan hammasini ko'rsatamiz va bonusiga beriladigan narsalarni ham ishlatib ko'rsatib beramiz akalar. Akalar, videoni boshlashdan oldin kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar, videomizga like bosinglar. Shunaqa kerakli videolar, mana shunaqa drabilkalar ishlatilgan videolarni realni test qilib ko'ramiz va gruppaga joylab boramiz. Kanallarga, YouTube kanalimiz, Telegram kanalimizga joylab boramiz. Obuna bo'lib qo'ysanglar, shunaqa kerakli videolarni o'tkazib yubormaysizlar. Qani ketdik, ishlatib ko'ramiz. Mana buni o'tga olib qo'shib oldik. Endi hozir mana shu qopdagi mana donni hali ajratilmagani mana ko'ryapsiz. Mana shuni hozir sizlarga o'tkazib, uni shakliga olib kelib beradigan holatini ko'rsatib beramiz hozir. Bizdan kuzatishni davom etinglar. Nimaga olaylik. Mana buni ochib, degrasga qilaverasizlar mana shunday. Endi don solamiz hozir. Ajratilgan donni o'zini solamiz. Mana. Solamiz. Makkajo'xori donni o'zi o'tkazib ko'ramiz mana. Mana normada hozir ochib qo'yibman, o'zi ketaveradi mana. Vibratsiyasi bilan sekingina o'zi o'tkazaveradi. Mana normada shuncha ochib qo'ysangiz yetadi. Dala saraveradi. Mana ko'ryapsiz. 15 kilo donni hech qancha vaqt o'tgani yo'q mana. Cho'plar ham maydalab oladi. Mana. Mana. Bo'ldi o'chirsak ham. Oldik hozir, ko'rdingiz. Sal yarim qopdan ziyodroq doni tozalanmagan tanasi bilan o'tkazdik va 15 kilo donni soldik. 15 kilo donni ko'rdingiz, 1 minutga ham olib bormasdan o'tkazib tashladi. Endi donimizni hozir ko'ramiz, qanday, qay daraja o'tkazganligini hozir. Hozir sizlarga buni ochib ko'rsatib beramiz. Mana buni ko'ring, buni mayilligini. Har qanday molga yuqadigan qilib chiqazib berganda buni. Mana takida qolgan desangiz, boyagi tanasi bilan chiqazganmiz mana. Eng takini olyapman. Ko'ryapsizmi? Boyagi sutani tozalanmaganini ham tanasi bilan qanaqa tozalab berdi. Maydalab berdi, mayda qilib. Ko'ryapsizmi mana yuqadigan qilib. Bemalol sepib bersangiz bo'ladi buni. Chiqazishi juda tez. Aytgan ko'rsatkichdan ham ko'proq chiqazadi bemalol. Bu yerda minimum ko'rsatilgan 700-900 deb 1 tonnadan ziyod chiqazib beradi. Mana shu setkada ham bemalol o'ylanmasdan solaversanglar bo'ladi. Ishlash jarayonini ko'ryapsizlar. Solganimiz bemalol birdaniga tozalab, birdaniga maydalab tashlayapti uni. Hech qanday muammo qilgani yo'q. Tadbirkor akalarimiz bo'lsa, bemalol murojaat qilinglar mana shu raqamlarga, ekrandagi. Yetkazib beramiz 12 ta viloyatga. Narxlari o'sha yozilgan narx bo'yicha yetkazib beramiz. Obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. Boshqalarni ham keyinchalik bularni ko'rsatib 15 kilovat, 22 kilovatlarni hammasini obzor qilib boramiz. Bizning kanalimizga obuna bo'lib, kuzatib boringizlar. Manzilimiz Toshkentda joylashgan, Toshkent shahrida. Keyin Tojikiston, Qirg'iziston, Tojikiston, Qirg'izistonda akalarimiz ham qiziqish bildiradigan bo'lsa, imkonimiz bor, yetkazib beramiz. Chiroyli narxlarda yetkazib, o'sha Tojikistonga ham, Qirg'izistonga ham mana shu narsalar hozir ishlatyapti akalarimiz. Yetkazib berdik. Bemalol murojaat qilaveringizlar. Tojikiston, Qirg'izistonga ham, qo'shni respublikalarga ham yetkazib beramiz. 12 ta mana shu respublikadan tashqari o'sha chetlarga ham chiqazib, yetkazib berish imkoniyatimiz bor. Bemalol yetkazib beramiz. Akalar, mana bu Monster drobilkalarimizga hozir bonuslarni ko'rsatib o'taman. Bitta bir boshidan narxlari, bonuslari tekinga bo'ladi akalar. Narxini ichida dastavkalari, hamma narsasi 12 ta viloyatga tekinga. 7,5 kilovatli ishlatib ko'rsatdik, videosini ko'rdingizlar, mana chiqargani narxi 1000 dollarga aka qilib beramiz. Hozir buni bonusdagi narsalarni ham ko'rsatib o'tamiz. Juda kerakli narsalardan qilganmiz. Bunisi 15 kilovatlisini narxini 1200 dollar deb belgiladik. Bunga ham bonuslari ichida bo'ladi, dastavkalari tekin bo'ladi. Akalar, bonusiga qanday narsalar qo'shib beramiz? Xo'p. Devolt germanskiy brend shurpayordan bo'ladi, udar funksiyasi boridan bo'ladi. Ikkita akkumulyator zaryadnigi bo'ladi. Bosh germanskiy ikkita akkumulyatorli bo'ladi bu ham. Xuddi o'shanda buni ham udar funksiyasidan boridan bo'ladi. Ikkita skorsli bo'ladi hammasi. Milwaukeedan ham bo'ladi. Bunisi ikkita akkumulyatorli, xuddi o'shanda udar funksiyalari ham bor o'zida. Mana bunday balandlik ikkita skorsli bo'ladi. Hozir bularni ham ishlatib ko'rsatamiz. Mana bunisi Makita, yaponskiy brend, zo'ridan. Bunga ham xuddi o'shanda udar funksiyasi bor, ikkita skorsli, oldin orqa ikkita akkumulyatorli zaryadkali bo'ladi. Yana qo'shimchalardan drella bo'ladi. Mana bunday drella. Drellani hozir ochib ko'rsatamiz. Devot firmasidan mana bunisi ham Tokda ishlaydiganlar uchun tokli drellardan. Mana drelimiz. Nargisi Bosch firmasidan, германский brend. Manisi Bosch. Akalar, hamma shurpayorlarimiz 5 shotishni bo'ladi. Bular hammasi, mana bular ham bolgarkalar bu tomondan. Bittasi Bosch firmasidan, nargisi Makitadan. Aka, bolgarkamiz uzun qo'lli bo'ladi. Mana bu yerlarda skorslari ham bo'ladi. Mana ko'taradigan, tushiradigan, birdan to 6gacha skorsi bo'ladi o'zini. Buni yana komplektida o'zini kuluchlari, 2 metrlik kabeli va mana bunday ushlaydigan dastaklari ham bo'ladi. Akalar, birinchi bonusdagi drelimizni ishlatib ko'rsatamiz. Qani birinchi shurpayorlarni kattasidan olib kelganmiz, 70lik shurpayorni ishlatib ko'rsatamiz. Urashini ko'rdingizlar, hozir ikkovini biriga qo'yib qo'yamiz. Akalar, mebelchi ustalar bo'lsa, mana mebelchilarga vaqti zo'ridan. Kirib ketganini ko'ring. Kirib ketganini ko'ring. Vaqti zo'ridan. Udari zo'r. Hozir bunga mebelchilarnikini qo'yib ko'ramiz. Mana bunday petli teshadigan bo'ladi. Mana shu petlini, mana bu narsa uchini ko'ryapsizlar. Buni uchi juda katta narsa. Qanday bunday drellarni kuchi yetmaydi. Akalar, teshishini ko'ring. Bitta emas, ikkovini ham teshib o'tdi. Yana bitta teshib ko'rsatamiz. Birinchisi MDF. Ne, birinchisi DSP, ikkinchisi MDF. Ikkovini ham bir marta o'tib ketadi. O'sha yerga borib taqaldi o'sha. Mana. Chiqarishi. Zo'r, mebelchilarga ham bemalol bo'ladigan, originalidan bo'ladi akalar. Keyingi ishlatib ko'rsatadigan narsamiz shurpayor. Makita brendidan shurpayortimiz. Bunga ko'radigan bo'lsanglar, mana bu yerda zaryadkalarni ham ko'rsatib turadi. Pastida chirog'i bor, udar funksiyasi boridan bo'ladi. Mana. Udar funksiyasi ham bor. Akalar, mana burashi ketdi. Ichkarigacha chiqib ketganini ko'ryapsizmi? Buni udar funksiyalari ham bor. Qachonki bir ankerlarni qotirish kerak bo'lsa, udar funksiyasini ham ishlatsangizlar bo'ladi. Yoki Akalar, endi shurpayorimiz Milwaukee-ni ko'ramiz, qani qanday tesharkan. Petli joyi mana. Xuddi drelni bir xil qilib ochib berdi. Milwaukee amerikanskiy brend, zo'ridan ikkita batareykali bo'ladi. Bunga ham xuddi shunday udar funksiyalari bor. Endigi navbat mana bu turbamiz, mana qalinligini ko'ryapsizlar. Hozir shuni kesib ko'rsatib beramiz. Bolgarkamiz Makita bolgarka. Mana bu kabeli ham 2 metrcha chiqadi. Mana akalar, ishlatishni ko'rsataman. Birga turibdi hozir, mana siz ko'rsin. Mana akalar, o'zi ushlab turadiganlari ham bor. Akalar, har bitta Monster drabilkamizdan sotib olgan klientlarimizga 3 ta sovg'amiz bor. Mana shu sovg'alarni hozir ishlatib ko'rsatdik. Mana bir boshdan yana bir ko'rsatib ketaman. DeWalt firmasidan shurpayor, mana bu yerlar temirli bo'ladi, plastmassali emas. 3 ta skosli, ya'ni ham udar funksiyasi ham borligidan bo'ladi. Chiroqlari hamma narsasi bo'ladi, ikkita akkumulyatorli, zaryadkali bo'ladi. DeWalt Makita bor xohlaganlarga. Bu tomonda Milwaukee. Tagida mana bosh bor ikkita. Sovg'alarimiz ko'p, akalar. Xoh дрель, bitta болгарка, mana болгарка miz. Mana shunday болгарка da Makita desanglar Makita yoki bo'lmasa Bosch firmasidan qilib beramiz. Tekiniga, akalar, sovg'alari, bonuslari tekiniga. Bitta шуруповёрт, bitta дрель, bitta болгарка tekiniga. Har bitta дробилка ga 3 ta sovg'a, 3 ta bonus qilib beryapmiz, akalar. Aksiyamizga shoshilib qolinglar. Aksiyamiz 15 yanvargacha davom etadi, akalar. Pastdagi nomerlarga qo'ng'iroq qilib заказ bersanglar bo'ladi. Bemalol 12 ta viloyatga доставка largacha tekin, akalar.